Zamzam suvli limonad ichganmisiz? Buni tayyorlash juda ham oson. Rang qo'shilgan gazli, zararli limonadlardan ko'ra uyda o'zimiz naqd 5 litr zamzam suvli limonad tayyorlaymiz. Limonad uchun apelsin kerak bo'ladi. Menda shunaqa ezilib qolganlari bor ekan, shularni ishlatib yuboraman. Apelsinni qirg'ichdan o'tkazib, zedra qilib olamiz. Ustiga tabga ko'ra shakar, 2 limonni suvini siqib chiqaramiz. Apelsinlarni ham suvini siqib chiqaramiz. 1 stakan suv qo'shib, hamma massani bir xilda qilib aralashtiramiz. Endi ushbu massani sitadan o'tkazib, po'choqlarni ajratib olamiz. Yanada shifoli bo'lishi uchun zamzam suvidan foydalandim. Oddiy suv qo'shsanglar ham bo'ladi. Baklajkaga miyati, limon bo'laklaridan solib, voyaga tayyorlab olgan suyuqligimizni solamiz. Keyin ustidan baklajka to'lgunicha filtrdan suv solamiz. Yaxshilab chayqatamiz. Limonad tayyor. Kichkina idishchalarga solib qo'ysangiz, ko'chaga chiqayotganda shunda ovalasiz bolalarga ham berib yuborishga juda ham qulay. Ishoninglar, restoranlarda ham bunaqa limonad, mojitolarni ichmaysizlar. Shifo bo'lsin.